Xudoy qancha o'ni o'sing, Менің мамаларым яқсылар. Оң болсын. Актив менің мамаларым. Оң бола берсин, Құдай, әумин. Той тамаша уақыт қош болып қойған, Құдайым Ділдара қызымыз барған жерінде өніп өсіп, айта берсең біздің. Бақытлы тақытлы болғай, Құдайым қатарының әлді болғай, жұлдызы жарасқай, күйеу бала менен қоша қарап, өзлерінен көбейіп, шақасы мың болып, бесік тойларда отыра бергенбіз. Бақытлы тақытлы болғай, құрметті бақытлы жыл болғай, той жыл болып, һәмменен бақытты болсын. Shunday bo'lgan. Күйеу бала менен Құдайым қоша қарасын, өніп өссін. Қош келдіңіз. Ұлықбек бала, келін, бақытты болсын. Жашап кетіпсіздер ғой. Құдайға шүкір. Той деген екен яшамайсыздар. Саламға бармады екен. Саламыңдар. Адашамаса бақытты болсын. Мені қоңшылар сіздер келмесеңіз. Ауылға өскен қызматтар. Оң болсын arkadaş. Kuyumni tashlarini gul ochib ketdi. Güller, gül kızın үйінде гүл болады. Алла қызыл гүл болады. Екі жастың бақытын берсін, үбірлі чүбірлі болып, таза Русияна да құтылы болсын Әмин. Күйеу балалар. Құдайым ендігі жыл әллә тойларына бара берген. Әмин. Кешегідей қызы екі Әмин. жас болып, Әмин. екі жас бақытты болсын. Құдайым таза мына башлап жатқан тойларың оң болсын. Мына хайтларың құтты болсын. Құдайым мына яшьлардың бақытты болғай, Құдайым қоша қарып. Ендігі жыл әлі тойларына баруын нәсіп еткен қоңшылар. Әммәміз біргелікте Құдайым тойларыңа ұлашып кете білген. Оң бола берсін Құдайым, бақытты болсын. Қош келіпсіздер. Жүрің. Рахмет. Неге шығайық біздер? Құдағайлар? Башқа жақта отырады ғой құдағайлар. Сондай ма? Ауа, мына жаққа өтіңдер төрге. Өтеға. Тазалап қой, Тыныштық, қатыржамдық, саулық, саламатлық болғай, дастарханларға яқшы күндерге тойларға жайылған. Мына адаш бүгін Ділдара қызымызды кәтті қыз болып, Құдайым ұзатып жатырған екен, шу қызымыз барған жерде бақытлы, тақтылы болғай, күйеу бала менен қоша қарығай, оңғай, өскай, қатарының әлді болғай. Саулық, саламатлық менен бешік тойларында отырамын. Һәмменен шундай яқшы күндерге той бола бірге саулық, саламатлық менен. Келін Мейрон апа неге келе алам? Ал келін да жашқылар келеді, неге келе алам да? Кетпесін, Құдайым екі жас бақытты болсын, өмірлі чүбірлі болсын, өздерінен көбейіп, ойнап күліп, Құдайым ең бақытты семьялардың бірі болсын. Әмин. Барған жерінде бақытты болған. Қалай? Шүкір. Табиғаттың құдіреті ғой. Ел өзімізге келе алмай жүрміз. Екі той шыққалы бұған кіріп шықты. Келді ма уже? Енді келді. Ізімізде келатырмыз әлі. Күйеу бала келді ме уже? Жүдеп айтты ғой жаңа. Шаршап қалмадыңыз Ассалаумағалейкум. Далада отырмыз. Далада. Азыр парламайсыз ма? А? Азыр парламайсыз ма? Погода яқшырақ қой, парламент. Дала даланың. Зайнап қаяқта, Зайнап қайда, Зайнап? Жүрің онда дала төсеп берейін. Өздері тұрып отыр ғой. Амин. Оғлан қазақ бақыт. Келін қайда? Шүкір, шүкір. Амин, амин, амин. Қалайсың, жақсысыз, амансыз. Hava ketdi. Қаққа баратырсың? Базарға барып келмесең, Жетмей жатыр дейді. Базарға бара бересің, өзі сойы берсең. Күнде базар. Қане, айт. Құдайым бақытты семья болғай, оңғай, өскай, пайтақтан менмен деген келіндерден болғай. Шөрге келсе мощный қыз болып кетті. Qizlar hamisha baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lsin barqan yerda. Чай. Мына мамаларға бер көп чай. Мына чай. Оң болсын, күтіп. Оң болсын, бақытты болсын. Мама бақытты болсын, қызыңыз құдірет баласы болсын, өніп өскен. Mana hamma sog' o'tirsin. Sog'may ishlar tag'in. Bu qarindoshlarni xonadon tashqarisiga taklif etamiz, azizlar. Kuyov navkarlarimizni birgalikda chiroyli tarzda olamiz, azizlar. Mana shunday baxtli onlarga guvoh bo'lish uchun barchangizni xonadon tashqarisiga taklif etamiz. Kuyov to'ramiz uchun atalgan poyandozlar tayyormi, hurmatli yangajonlar? Marhamat, to'shashtirib qizil yo'lakchalar. Yangi. Оң болсын, оң болсын, шаршамай. Баславатсың, ассалауму алейкум. Қалайсың? Бірса сындырып жібермедік пе мына жерде? Бірса сындырып жібермедік пе? Сындырып? Бұл жерде сондай әдет бар еді. Қош келіпсіз, құдағайлар. Қалайсыз? Оң болсын өздеріңізге. О, Джем, давай. Оң болсын. Қалайсың, саған жақсы ма? Беріп, жолды ашып береміз. Ondan кейін жеңгелерін разы қыласыз. Қайда көшеде мен Сізді бірінші рет көріп жатқан неше жылдан бері Жігіт ағасы разы қыласыз қоңсыларды. Ondan кейін келе берсін, келе берсін. Қыз бар ма саған? Бір деп тіпті болып. Бәріміз айта береміз. Мен жасы үлкен апамыз бар. Аумин дегенде төртеу істемейді ғой бізден, төртеу сөйлемейді, біреу сөйлейді ғой. Сондай көшеде сөйлейтіннен біреу келсін. Айтың өзіңіз. Бешті? Келісіле ме? Салғылассақ бола ма? Қыз ортақ, бала ортақ. Сондай келсін. Міне Құттыға апасына барғанда 100 000 сом зорға берді. Жүзден бола ма? Жұппағанда төртеуін берейін да. Ой, ой. Қызды деді. Яқ болғанда қандай? Не қосылған? Мәселе жоқ. Жігітлігімен қате араласпасын ол. Елдің қатесі бізге тықпасын. 200 бола ма? Ал сондай ғой біздер жаққа. Кісілерде де 200 сондай болып жатыр. 200 болып жатыр, 200 беріп жатыр. Атыңды атады, сыбағаны итке сал деген. Қадеде баға жоқ ешқашан. Қай жерде қойылған смета жоқ. 200 деген жоқ. Ба, ұстама. Ол төртеудің екеуі үшін де дауыс алынды. Қане, батяңыз бер. Санап алың, санап алың. Санап алың, қасыңызда адам бар. Өз баласы. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ұзамысыз. Апатянсты берің. Қане, қане. Құдалар Қош келіпсіз. Аяқтарыңызға гүлдер піссін. Екі жас бақытты болсын. Өмір жасы ұзақ болсын. Әммемізге шу күйеу баланың қыздың қымбаттары бұйырып, ендігі Алла тойларына барып һәммәмізге нәсіп етіп, һәммәнің үйінде шындай yaxshi kunlar bo'lar. Qani endi yo'l boshlab to'xtayman degan yerga. Qani marhamat, kuyov navkarlarimizni xonadonimizga chiroyli kuy qo'shiqlar sadasi ostida qarshi olamiz. Kuyov tura yuragida shifo bilan kelibdi. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Asta-asta qadam bosar, qutlug' bo'lsin qadamlar. Hayo bilan xirom aylab, xuno bilan kelibdi. Kelibdi, kelibdi, xumo bilan kelibdi. Kelibdi yo kelibdi, vafo bilan kelibdi. Ey rahmat, sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Duo fotiha qilish uchun otildi. Qani, ayting barchaga. Kelgan odamlarimiz qutlu bo'lsin. Shu to'ylar o'ng bo'lsin, qutlu bo'lsin, yigitimiz baxtli bo'lsin. To'y ko'p, kulib o'ynab to'ylarda. Amin. Aytganingiz kelsin. Amin. Ular o'ng bo'laversin. Qani marhamat, kuyov to'ramizni poyandozlarini to'shimiz yangajonlar. Qadamlarga hasanatlar bo'lsin. Qani marhamat, kuyov jo'ralar poyandozlarni ko'rganlarini yangajonlarimizga taqdim etasiz. Qalta qaramaymiz, kuyov bola, qalta qaramaymiz. Rahmat, Сен сол ана жағына шықсаң, мен ана жағына шықсаң, мен деген екінші тұрады. Алып келетін балалар алады. Көз үйренбеген балалар алады. Nima? Tarizaki qancha paxta degan bola ko'rishi. Bambuk pa? O'lchab o'tirmayapman bizlar. To'xta, qalin alama. Uyga alma, qalin. Ne bo'ladi? Unda buna bo'ladi misa? O'lchab, sog' bizlargadan boshqa yetminshamizlar. To'rtni bizlarga bermay to'g'on bor ana. Shuning uchun ko'ylak tashlaymiz endi. To'rga chiqib ol. Qanday bo'lsa bo'l, to'rga chiqib ol. Ava. Qancha mehrmay qancha vaqt tayyorladim? Aytib ber, qani. 6 oydan beri tikyapmiz. Sizdan so'ramoqchi edim. So'rayman, gezib keladi sizga. Az mashinasangiz, so'raysiz az dushi. Qancha vaqt? 6 ay deb. 6 ay? Ay, onda o'zing tikpagensен ғой. Ay, yil aralashib Nigara o'zing tikpagensен ғой onda. Өзің tikпагенсен ғой onda. Негізі негізі сатып алған ғой. Қызы деп өзінен сұрап отырғанымыз ғой құдай. Болмаса жауап беретін болса білеміз бәрі. Алғырап тұр, алғырап. Болады зыр, а? Шақай тауар қандай десе? Сұрауға жауап жоқ, сен сұраған қандай қыламыз? Сен сұрауға да жауап жоқ қыламыз ба? Енді опять кетті ғой енді. Сұрауға жауап па? Айтып қояйын, айттым. 500? Үйіме полный келем білем ал осы. Иә? О гіләмде отырғанша 500 мыңға алған гіләмде отырғанша мына қалыңырақ көрпешеде отыра ғой. 10 главаны ішінде тақта. 500 мыңлық гіләмнен гөрі абырайлы шығар мына құрақ көрпеше. Салмадан басталды. Ауа, салмадан емес, гараждың алдынан басталды өзі. Гаражға кірген шыққанман 500 болу керек еді. Мен барсам тез ашып кетеді ғой. Мен барсам тез ашып кетеді ғой. Дайылар мына жақта болсын, күйеу балаға болсын. Күйеу бала болсын. Кела жорам сұрамысың ба? Түсінбедім. Жорам сұрамысың ба онда? А өзі тұру үшін келдік қой бүгін. Сондай ма? Болды онда. Сен отырып Көрпеше салғанмен отырғызбай тұра берсін деп тұрмыз енді. Гіләмде отырады 500-ге деп та. Сіз ұятты. Енді Күйеу бала пайғамбар сыйлаған. Айтылған 500 айтқан болсаң, жартысында бикешіңді отырғызамыз. Сонымен жартысын кесеміз. Енді қалған жағын отырғызамыз. Иә, ол соны отырғызбаймыз. Қалған жағын. Ал енді бикәчімізге де қошып төлете жақсы ма, елі де? Шындай жігіт тұрғанда бикәчімізге қошып төлете жақсы. Мен қосып төле деп айтқаным жоқ қой, айттым ба? Қосып төле деп. Ал енді ярымсына береміз деген. Мен Менен. Иә, ол болмайды. Ұстап тұршы. Ұстап тұршы. Ұстап тұрсайшы. Енді соғыласып жатқан ұқсайды, ана камера түсіп жатыр. Ауа. Иә. А болады сондай беріп жатыр ғой әме жерде. Болады сондай. Иә, болмайды. Кәмінде чисташаң болды, отыра қойсын. 250 берсе жартысы. 250 емес, бүтін қылайық, ал ярым қылмайық, ал. 300. 300 қылып ал. Жарты қылмам. Сен айтқан 30 айтқан. А я вам 180 болмайды. Азадағым бәрін бер. Ана қоссын, 300 бере ғой. Жораларынан көп қой. 300 сонда қосса неше болды? Шығарың жоралары. 280 болды ба? Жоралар деген кім ба деген. Қоссын, 220 мың. 220 мың. Иә, болмайды. 300 мың. Ол 250-ге боқтыңыз ба? Иә. Қойын. Иә. 500 айтады, жартысын береді. Ауа. 300 ол берген береді, жартысын. 100 қылыңызшы енді. 300 қылың хотя бы ярым. Бола ма? Бола ма? Отыра берейік пе? Пәтер. Ал пәтер Бұяқ береді ғой. Не дейміз, екі жас бақытлы болсын. Ділдара ойнап күліп шүйеге келін емес қыз болып барсын. Бақытлы болсын. Ендігі жас әлем тойларына барайық. Қадамыңыз құтты бола берсін, Құдай. Отыра берің болды. Отыра беріңіз. Биігіне отырасың ал. Иә, ол көпше сағат ұстап кетпейсің ғой. Некрасивый болып шықты да, не қалай? Қашып қойып жіберсек. Болды. Болды. Жетті. Болды. Қашық ма? Баяғыдай суды жоқ, көрінмей жетеді. Мына бір зат бар, келін бар, ана келін Ада қайырға барсың. Неге? Бізде өтті бір шайнек қой. Шай ма, қара шай ма? Шай. Қара шай. Бұланта бермей ақ қояйын, иә? Күйеу балаға бермей ақ қояйын деймін, иә? Өзіне сұрап берме оны. Өзіне сұрап бере бер. Бүгін шешпей ақ қойсын. Орталыққа бергім келмей тұр да, бір жағынан қайын болғаннан кейін. Ағасының орнына атасы бар. Атасы. Атасы бар. Ол ішетіндер сіз. Қимаған ғой. Қимаған ғой. Болды, байда екінші рет үйде алмаймын ғой. Ал. Екінші мәрте отырамын сонда. Ал тойлар оң болсын. Екі жасқа сол қызмет теңдей болсын. Басыңа құда қарайсың, хәмеше. Жақсындай көрсей. Қамалтын мәңгі ғой. Көзге алмай. Екі жас мәс болып жүре берсін. Не отырған жер сүйіктерінің мынаны. Денсаулық тілеймін. Шамасын. Ал, қуанышың құтты ма? Ал, ондай боламайды. Сондай бола берсін. Ондай болмайды енді. Шетін адам қосылып тұр қасыңызға. Бар енді мына жақта Сіз қайтып бірінші біздерден бірінші өзгеріп. Біріншісіне азлау, ал кес шешем. Мен құйып берейін. Екінші Бибісі аямай түшін. Әке, маған бер, әлі. Әке, өзі, әке. Пайғамбар. Мынаңызға қоямыз ба? Болды. Ал, қайын өзі біледі қай пішетін нормасында. Ана, қой жүрсе. Сіз де қосып ішіп тұрсыз. Я, болды. Жет. Нигара. Әке, жеңге, сен қайта. Ана. Жеңге ішіп тастаған ғой. Қайта ғой ол. Қайта ғой жоқ, по-моему. Ана енді. Болат ішіп жеп отырсың ба, жаңа ішіп жеп отыр. Ма. Біреу кірсе болды. Ана біреу болса болды. Әке, ал. Жеп отырсың. Ал міне, толып тұсты. Үкіметсіз қапарын. Патша бол, хан бол, гедей бол, бірақ лекін тең қылмай. Ал енді әйел адам сәл пәсірек жүреді ғой. Қазір жүреміз. Пәс жүреміз қой әйел адам. Жеңгесі қыз ұзатып жатыр. Мен қыз ұзатып жатқанда шетте кішкене теңдестірсе де болады. Я, оған Сол үшін нормал қойып қойып та. Yaxshi endi құрметті болам себеп. Төбесіне көтересіз. Сіздерге кешірді де айттық. Сіздерге күйеу оң болсын, сіздерге келін оң болсын деген құдайым екі жаққа өздерінің ақ сүттердің қызметтері орнап, тұрақты перзент болып қызмет қылмағын нәсіп етсін. Сіз күйеуді, біз қызды парқына алмай айыра алмай жүрейік. Жақсы көріміз көп болсын. Дастархандарыңыз әмеше жақсы, дастархандарыңыз әмеше төртінші жиналмасын, жақсы күндерге жайылсын, жақсы күндер куәсі болайық сол дастархандардан. Сол екі жақ барсақ, сол қатынасықта бір жетіскендік қуанышымызды бөлісуге барып жүрмек нәсіп ете берсін. Солардың куәсі болғайсыздар. Сол армай талмай сол шауып жүре бергейсіз. Сол аяқларыңызға өздеріңізге денсаулық, аяғыңызға күш қуат, сол берекет табыс тілейміз. Болады, оң болсын. Күйеу балаңыз. Екі жас бақытлы болсын. Екі жас бақытлы болсын. Қайсысы? Айтпаймыз деп. Әне, айтың. Сіз көрімдікке не үшін тұр? Қолыңыздан шыққанын бере аламын. Қолыңыздан шыққанын берің. Бәлкім кидіріп көрген шығар, қаяқтан білесіздер? Я білмеймін, біздердің көзімізше көрмеді. Сіздердің көзіңізше? Жаңа келатыр, ютубтан сөйлесіп келатыр еді екен. Онлайн сөйлесіп келатыр еді. Оларды біз білмейміз. Біздердің көзімізше көрмесе болды. Сіз ғой енді ажаға. Алла. Той деген сонысымен қыз. Той енді шуға қиналып жатырсыз ма? Камера болды. Үйленнен шыққан деді ғой енді. Көңіліңіздің қаншалығын көрейік. Кең ма? Кең Тар ма? Түсінбедім. Қос деген айтпайды да, енді үйіңнен шыққанда бар. Қос деген айтпайды да, енді айта алмайды. Өзі айтты жаңағы. Жоқ, біреуге аз болады. Рахмат. Все, кет. Тойларыңызға қайтсын. Енді тоқта, көрмеңдер, алып келіңдер. Әкеледі ма? Әкелің, әкелің. Әкеледі ма? А, оған болмайды Ол сен алып болғаннан кейін қандай қыласың? Орамалға да Енді алдына келіп көрсін. Қане? Қане, Мына жеңесі ол қашшы. Сіздің атыңыз кім еді? Құнзай. Сонда бұл жақта ағасы айтты, мен айттым, бұны балалар қазір береміз, сіздер тариптардан бір екеуіне бір тілек айтып. Оны ұстап тұрып, бір жақсы шырайлы қылып айтыңыз. Яшы, бұны неге айтса болады? Ал Нагонай деп айттың сен. Бірінші айтқанда Нагонай деп айттың ба? Туғалы неге? Ақбай ешпеді дейді? Ақжеңге. Ақжеңге. Жолың сүргенге ма айтып? Мына той дастархан ушу екі жаш үчүн жайылып жатырған экен. Кудайым бактылуу болсун ушу жаштарыбыз. Екі жақтың қатынашуына себепші болып жатыр. Құдайым өмірлік болсын қатынашуымыз. Шу әлі тойларында отыра берейік. Hammamizni shu yerda o'tirgan hammani qara ko'zlari shunday to'ylarga jetiraversin. Ондай ұстасам ба? Иә. Сен О, жаңа ұстай бер. Тағы жаңа ұстадың ғой. Иә, мен ау. О, ондай ем болмай. Тағы жаңа ұстадың ғой. О, ұмытып кеттің ғой деп. Қара алмастырдың ғой. Камерамен ішемен дейді. Әне камерамен іше дейді. Әне камерамен ішейік. Қасым шығарып жүрміз камерамен. Камерада ішсе ұят болмай ма? Иә, ұят болмайды. Я, көрсетпейміз. Ұстады ғой маған. Көрсетпейміз, біз де қиындатсын. Сізден кейін алады. Сен қызықсың бе? Бұл жақтан ба? Арылмайсың ба? Арылмайсың ба? Болмаса неғып қайным деймін. Сонда да қайным дейсің, жаным дейсің, сөйтіп астын ақырын жалпы шалғауға зылы жақсаң ғой. Қане? Ал бұяқ алсын, әне тұтты. Ойбай, ол жаққа мәселе емес сатылады ғой, ол не? О деген. Енді ал жүрсіз. Әне, әне аламыз. Бізде ол қашты. Иә, кеште ішеміз. Әне, әне болды. Кім ол? Кім айтады? Болды, болды. Жоралар айтады. Жоралар өкіріп кетмесін, айттыра қал. Болды, Бір шетінен. Ол не ол? Тос көп. Жүремеген жоралар бар ма? Бойдақ қой. Бойдақ қой. Бойдақ ма? Бекешілі бар ма? Бекешке. Болды, басыңыз бос қой. Сондай ма? Бүгінше ме? Иә, ол ма? Ал жеңге қойса ұятты ғой. Ұстаза? Ал. Ал біреу мына жақта бере жақпан ғой енді. Нигер аға. Сіз амансыз қалай ол? Қане? Асан киям жатыр. Күйеуге. Ек шеш қажақ па? Өзі беріп қой ол нормасы. Не болды? Айта бер, брат, айта бер. Айша, айтшы, айтшы, айтшы. Так, кім? Ал, Кетеміз ба? Енді Аужан, Аужан. Онда бұяқ бетлер уже не қылған екен, таярлап болған екен, қыз дайын екен, тезлетіп келемін. Болды, мына Өзімнің үйіме кеткім келіп жатыр, кішемнен сен іркісі келіп жатыр, озатлар болмайды деп жатыр. Ал яшы Тездетейік енді. Так, Не нәрсе айтып келдім, өте. Ал түнімен айтып отырған жақсы тілектердің бәрі қабыл болсын. Ал не болса танысқанымыздың алды болсын бәрі. Һәммеңізге денсаулық бекем. Барсақ келсек той тамаша деп жақсы күндерде қатынасып ауызбіршілікте жүре берейік. Әумин. Не қылайсыз, ол главный осы жорам құдасымен бақытлы болсын. Ата-анасына қызметі адал болсын главный. Не қылайық? Главный денсаулық болсын һәммеде, бір 100 грамм ішкендей. Так, кейін қалғандар ілтимас уже ізбен таярланып болды. Һәмме не қылып жіберейік те, сөйтіп тұрып бір кім жеңге Нұрболаттан күйеу балаңыздан бір тілек естісіз. Жеңгелер барлық қалған кім? Ал айтылды, айтылды жеңгелер. Так, сіз айттыңыз, сіз айттыңыз, бұяқ айтты. Бір айтшы, жеңге айтшы бір ғой. Я, бір алаңыздан, бірінші? Я, не? Жеңге Иә, айтсын да бәрі. Қазір айта берсін, Нұрболаттікін отдельно ішеміз бәрі. Айт ал. Айт беремін қазір. Қадамдарыңыз құтты болсын. Құдайым мына қосылып жатқан екі жас бақытты болсын. Ер той болса, елде жоқта қалса, бешік тойларында да жүре бергенбіз. Не дейміз? Бақытлы болың, ең главный денсаулығыңыз болсын. Бұрын көшкіде болса, денсаулық болсын. Аумин. Бесікке барғанда Құдайым сол жаңа не зат, ана несі бар ғой, шонысы. Сол үшін таба алмай жүре бергенсің ғой, мужикені тауып. Шүмегі. Шүмегін мужской болып іздеп таба алмай жүре бергенсің деп жатыр. Жеңге, ағаш жібер, қане, құйып жіберейін. Ағаш ағаш, оны отбасы болды. Қане, кейін кім қалды? Нигер айттың ба сен? Нигер айттың ба? Әжеге айтты, Асқар айттың ба? Ә, жеңгесі айттыңыз ба? Қош, қош. Жоралар айта аласың? Айтамын. Айтып жібер ма? Тойлар оң бола берсін. Аман есен жүр. Һәммә айтқан сөз жақсы тілектеріне қосыламын әйтеуір. Бақытлы болсын, Құдай қаласа сол енді біз бесік той болып соларға барғанбыз әйтеуір. Бақытлы болсын, главное әйтеуір. Бақыт, сен аман. Бақыт. Ал, жорам сөйленіп жатқан екен, оң болсын әммеңізге. Сырларында бақыт тілейміз. Ал, кесек сондай тоғыз дастылғаларға келе берейік, әммеңіздің үйіңізде бақыт тілейміз. Ал, тез тез ішіп ал, тез құямыз да Нұргүл. Тимош сен, Тимош. Өшіріп тұр кім? Тимош. Тимош айтып жібер, Тимош. Тимош айтып жібере ғой. Мен айта қояйын. Нұрбол жора, оң бола берсін. Тойлар не сол ендігіде. Құдай қаласа сол бесік тойларға келе бергенбіз. Жақсы күндерде отырғанбыз сондай бол дастарханда. Сонша алып жібере қояйын. Айта аласың. Ажа кіші бақытлы болыңыз, тойыңыз оң бола берсін. Осы жақсы күнде барсақ келсек, жақсы күнде келіп жүре берейік екі жақта. Енді жыл бесік тойларда сөйтіп отырғанбыз. Камера шашып жібер, екеуміз екі қарап. Кім? Себепші екі жас қой, Ділдара Нұрболат бақытты болғайсыздар, өніп өскейсіздер. Дастархандарыңыз хәмеше тойларға жайылғай. Жас үлкендеріміз алдымызда аман болсын. Сіздер қызметте жүре бергенсіз, жас кішілер. Сол үшін айтпай қояйын, бақытты болсын. Ал, ізбетіңіз айтып жіберіңіз. Қалдырып ішкен үйінде қоймай қалсын деп айтып жіберіңіз деп болады. Тартып жібер. Қане, тартып жібер, жеңге тартып жібер, жеңге, ішік. Ау, жеңге қазір, әдемі құяшақ бар, жеңге жақ. Қане. Ай. Кім алады? Сол сыйлап күтіп отырсыз. Не дейміз? Албырап қалды. Я сол албырап қалды енді. Не қылмаймыз тіпті енді. Сіз жақсы күндерде сөйтіп ойнап күліп жүре бергейміз. Аумин. Көбірек сөз айтарсам пұл сорайды деп тұрған ғой. Сен қорқып жібересің келіп жатқан кезде сол ғой. Қане соны алып жіберейік енді, болды. Соны жақсы айтамын. Көпіргенде отыруға да болыпты. Я, ол атайын созатты қылды. Не қылды еді? Жыртықты жамап, үзікті жалғайтұғын жеңгелер бар ма екен деп аузынан гәп күтті, бірақ берші жатыр да жеңгелер де сынап жатыр олар. Ал біз мына жеңге қайда? Сынап жүрмек қой. Болды па, бір қандай қалды ғой. Qizimiz tayyor bo'lsa, yor-yor sadolari ila baxt yo'llariga kuzatamiz. Chiroyli marosimlarimizni barcha barchangizni guvohligingiz ostida birgalikda boshlash arafasidamiz. Azizlar, bugungi unutilmas onlarni elimizdagi eng professional studiyalarning biri Davletov studiyasi bilan birgalikda tarix zar varaqlariga muhrlaymiz. Shunday ekan, barcha mehmonlarimiz, quda andalarimiz, kuyov navkarlarimiz marhamat, xonadon tashqarisiga chiqsangiz bo'ladi. Qiz uzatish marosimini birgalikda boshlash niyatidamiz. Marhamat, hurmatli aziz mehmonlar, xonadon tashqarisiga chiqamiz. Ras 1 1 2 3 4 5 ras. Ras 1. Aramizdan ruxsat bo'lsa, qizimiz Dildoraxon tayyor bo'lsa, ularni yor-yor sadolari ila davramizga birgalikda olib chiqaylik hamda baxt manziliga kuzatib qo'yaylik. Odamni tuproq Tuproqdan yaratgan va sokinlik topishi uchun undan o'z juftini yaratgan hamda ularning nikoh orqali oila qurib yashashlarini iroda qilgan Qodir va Hakim Allohga u zotning jaloliga yarasha hamd va sanolar bo'lsin. Nikoh mening sunnatimdir. Kim sunnatimdan yuz o'girsa, mendan emasdir degan Rasuli Akram Muhammad Mustafoga bitmas tuganmas salovat va salomlar bo'lsin. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, hurmatli mehmonlar, xonimlar va janoblar. Sizlar bilan mana shunday fayzli kunlarda, fayzli xonadonlarda uchrashtirganimizdan benihoya xursandmiz. Bugun Nizamiddinovlar oilasida katta to'y, shodiyona saltanat sarhadlariga qadam ranjida aylayotgan Dildoraxon qizimiz. Biz shu o'rinda barcha mehmonlarimiz nomidan yoshlarimizga chin yurakdan baxt tilaymiz. Uzoq yaqindan tashrif buyurgan har bir aziz mehmonlarimizga xush kelibsiz deyishga ijozat bergaysiz. Demak azizlar, dastavval qizimizni urf-odatlarimizga ko'ra yor-yor sadolari ila davramizga olib chiqamiz. Ana insonlaridan, albatta ota-onalarimizdan to'y tilaklarini, duo fotihalarini olgan holda yoshlarimizni baxt manziliga birgalikda kuzatib qo'yamiz. Demak, Dildoraxon qizimiz tayyor bo'lsalar, davraga birgalikda olib chiqamiz. Yor, qiz bolamiz kelin bo'ldi yor yor, borgan joyi taxtli bo'lsin yor yor, kelin kuyov baxtli bo'lsin yor yor. Hay hay ulan jon ulana ulan qiz yor yor ulan qiz va'dasida tura olgan hay vafoli qiz yor yor iboli qiz yor yor hayoli qiz. Dildoraxon qizimizni ham yor yor sadolari ila davramizga birgalikda olib chiqdik. Hurmatli qavm qarindosh, xayrlashishga qizimiz bilan o'zim ruxsat beraman. Shunday ekan, hech biringizni albatta biz e'tibordan chetda qoldirmaymiz va marosimlarimizni so'ngida sizlar uchun alohida vaqt ajratiladi. Ana o'sha paytda xayrlashsangiz nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Qizimizga mana shu kelinlik liboslari, Kelinlik lavozimlar muborak bo'lsin deymiz. Borgan yangi xonadoningizda hamisha o'zingizning xizmatlaringiz bilan aziz va mukarram kelinga aylaning deya niyat qilamiz. Azizlar, mana shu yerga tashrif buyurgan har bir inson o'zlarining qalbida yaxshi niyatlari, samimiy tilaklari ila tashrif buyurishgan. Biz san'atkorlar ham kelajakda yoshlarimizga tojlar taxtini, insonlar baxtini, fasllar bahorini-yu gullar ra'nosini qolaversa chinor umrini tilab qolamiz. Musaffo qalblar g'am, shahlo ko'zlaringiz esa nam ko'rmasin deya Dildoraxon qizimizni qo'llarini so'rab kelgan bugungi kechamizni shahzodasi kuyov to'ramizni davriga munosib tarzda qarshi olamiz. Mashalloh, ko'z tegmasin deymiz. Yoshlar bir-birlariga o'ziga ko'z qo'ygandek munosib ekan. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Qarsak chalgan insonlarni xonadonida yaxshi kunlar, to'ylar ko'p bo'lsin. Ana endi esa yoshlarimizga duo fotiha qilib berishlik uchun shu xonadonni eng yoshi ulug' insonlarini davraga chorlasak, marhamat. Bazarbay otajonimizni, Kamol akamizni, To'ti amajonimiz hamda Ayslu xolajonlarimizni davraga kelishlarini so'rayman. Albatta, xalqimizda chiroyli bir gap bor. Duo bilan boshlangan har bir ish xayrli bo'ladi deyshadi. Shunday ekan, biz ham bugungi to'yimizda yoshi ulug'larimizni duo fotihalarini olgan holda yoshlarimiz birgalikda. Ha, mana qizimiz bugun hayotga qadam bosayotgan ekan, Xudoyim qadamlari qutli qadam bo'lsin. Qo'shilganman qo'sha qarib, ubirli shubirli bo'lib Xudoyim shularning hamisha quvonchidan sherik bo'laveraylik. Құдайым үлкен арзу еткендей семья болып жетіскеннің куәсі болайық. Міне ата-анасының үйіне хәмше қыдырып кеп, ойнап күліп кеп кетіп, нәсіп еткен Құдайым балаларыма. Өмірлері ұзақ болсын, қосылғаннан қоса қарып Құдайым үлкен бір семья болғанның куәсі болайық балаларым. Өміріміз ұзақ болсын Құдайым. Ал, бақытлы болың балаларым. Хәмше ойнап күліп жүрің балаларым. Ділдара қызым, міне тойың құтты болсын. Өмірлеріңіз ұзақ болсын. Құдайым күліп ойнап, сол жақсы күндерде ағайын туған әмме жарқын болып, сол қызметтің бұйырсын. Өмірлесі болып өніп өсің, жұмыс болсын, алға барлап бола бергей. Құдайым, Құдайым жолыңыз ашық болғай. Бақытты болың. Ал мен. Ал Дилдара қошқаңынан қоша қарып, өніп өсіп, өмірге чөйлеп жүргейсің. Әмеше еш жаманлық көрмесең, митаң әмеше жеңіл болғай. Жүзлеріңіз жарқын болып барған жеріңде, барған үйлерің өзіңе нәсіп етсін, күйеу бала екеуміз тең қартайып жүре бергейсіздер. Жүзге шығып Құдайым. Ilohi amin. Otalarimizni, onalarimizni aytgan tilaklari Alloh dargohida qabul bo'lsin deya niyat qilamiz. Hurmatli otalar, onalar, yana bir bor ta'kidlayman, qizimiz bilan xayrlashishga ruxsat beraman desam ham otalarimiz yo'l qo'ymayapti. Ko'z tegmasin, ulug' yoshlaringizni bersin, hamisha shu avlodni duo qilib yurishdan charchamang deya niyat qilamiz. Endi esa davraga azizlar, qizimizni oq yuvib oq taragan, ham otalik, ham onalik vazifalarini el oldida juda ham chiroyli tarzda bajarayotgan Tazagul onajonimizni davraga taklif etsam, yigitlar qaraymiz bo'ladi. Olmasam gar ko'nglim to'lmas onajonim duosini. Olmasam gar yo'lim bo'lmas onajonim duosini, qayda bo'lmay yo'qlagayman, mehrin asrab saqlagayman, axir qanday oqlagayman onajonim duosini. Umrim bo'yi g'amin yerman, so'zin durga alishtirmam, simu zardan ortiq derman onajonim duosini deya azizlar. Kechagina qo'g'irchoq o'ynab yurgan qiz bugun bo'y cho'zib o'zini uyidan qushdek yangi oilasiga uchyapti. Onajonim esa Allohdan hamisha farzandlarni baxtini, taxtini tilagan, mana shu to'ylarni uzoq kutgan, har doim farzandlari uchun beminnat xizmatda bo'lgan. Bugun Bugun endi qizimiz bo'y cho'zib bitta xizmatga yaraydigan bir paytda yuraklarini bir parchasini fayzli xonadonga, kuyovto'ramizga ishonib topshirayotgan qizimizni volidai muhtaramalardan bugun farzandlar uchun qalbidagi eng yaxshi niyatlarni birgalikda eshitamiz. Canım kızım, baxtli bo'l. Yanındagi yaring san soyabon bo'lsin. Bugun hayotning birinchi qadamini bosib, uydan qanot qag'ib ketib borasan. Bargan jeringda baxtli bo'lib, taxtli bo'lib, suvday botib, toshday qotib, unib o'sgaysan. Etaklaringdan farzandlaring ko'p bo'lsin. Payg'ambarning baxtini tilab, Soyimning taxtini tilayman, jonim qizim. Shu kuyov bolam bilan birga baxtli bo'lib, qiziqlar ko'rish nasib etgay. Yetak bolalaring bo'lsin, farzandlaring ko'p bo'lsin. Canım kızım, basqan qadamlaring bosağalarың altından bolsun. Altın beşikte үйіңнің төрінде бәбәклер еңіресін. Canım kızım. Ilohi amin. Onajonimizni aytgan tilaklari Alloh dargohida qabul bo'lsin. Ona bunchalik yig'lamang, ona. Yana qizimiz aynib qolmasin, yig'lamang, ko'z yoshlaringizni arting. Xudo xolasa onajonimni aytgan tilaklari Alloh dargohida qabul bo'lsin. Azizlar, bugun mana shunday fayzli onlarda qizimiz baxt ostonasiga qadam qo'yishidan oldin ota o'rnida ota bo'lib, o'zlarini ajoyib chiroyli bir niyatlarini izhor qilish uchun davraga Ulug'bek akajonimizni taklif etsam, nazarimda nur ustiga a'lo nur bo'lardi. Akalik dil so'zlarni eshitamiz. Allohim bu nikohni xayrli qilsin. Singlim baxtli bo'l. Barg'at jeringga toshday qatib, xudoy panoh bo'l. Shu kuyov bola bilan baxtli bo'l. Baxtlimi? Baxtli bo'l. Endi bitta savol bilan murojaat qilsam, akajonisiga, onajonisiga, mana yillar davomida qizimizga chiroyli tarbiya berdingiz, oq sut berib ulg'aytirdingiz. Bugun mana baxt ostonasiga chiroyli tarzda yorug' yuzlar ila uzatmoqdasiz. Onajon, savolim shundan iboratki, qizimizga bergan oq sutingizga, akajon siz esa qizimizga bergan tarbiyangizga rozimisiz? Roziman. Roziman. Mana azizlar, barchangizni guvohligingiz ostida qizimizga onajonlardan, akalardan chiroyli roziliklarni olib berdik. Qizimizga aytarimiz, bugundan boshlab yoriz, turmush o'rtog'ingizning roziligiga erishlik qolaversa, mana shu yerdagi barchamizga Alloh roziligiga erishlik nasib ro'za aylasin deymiz. Kuyov to'ramizga aytarimiz esa, biz qizimizni sizga ishonib topshirmoqdamiz. Bilingki, ayol erkak kishiga berilgan Allohning omonati. Bu omonat oldida siz javobgar bo'lasiz. Shunday ekan, qizimizni baxtli qilasiz degan umiddamiz. Endi esa barcha qavm qarindoshlarimizga, onajonimizga, akajonimizga qizimizni peshonalaridan o'pib xayrlashga rasmiy tarzda ruxsat beramiz. Qizimizni baxt yo'llariga kuzatamiz. Bugün seni uzatamiz, uzatamiz, yig'lama qiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, o'zga uyga kuzatamiz, kuzatamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. Chimildiqdan mo'ralama, irim bo'lar yor yor. Kelinliging shuning bilan shirin bo'lar yor yor. Bugun seni uzatamiz, uzatamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. O'zga uyga kuzatamiz, kuzatamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. Har kimning ham o'zi suygan yori bo'lsin dunyoda. Yo'llariga qarab turgan zor bo'lsin dunyoda. Bugun seni uzatamiz, uzatamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. O'zga uyga kuzatamiz, kuzatamiz. Yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz, yig'lama qiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Raqsga tushgan insonlarni xonadonida shunaqa yaxshi kunlar, to'ylar ko'p bo'lsa. Onajon, ko'p yig'lamang. Quvonch ko'z yoshlari muborak bo'lsa. Har bir Qiz palaxmon toshi. Uni uzatayotgan paytda har qanday ota-ona chin dildan yig'laydi. Mana shunday ulug' kunlarda siz mana qizimizni yorug' yuzlar ila uzatdingiz. Bu hammani ham qo'lidan kelavermaydi. O'zim o'rgilay. Onajonim, umringiz uzoq bo'lsa, hamisha xonadoningizda yaxshi kunlar ko'p bo'lsa, yanagi yillarga oltin beshiklarni olib borish quda tomonga sizga nasib etsa, xizmatimizga rozi bo'lasiz, salomat bo'lasiz. To'ylar muborak. Bir Xorazmga ishimiz qildi. To'ylar yana bir marta davom bo'laversin. Buncha yarashgan jonim, tillo zanjiring seni, dardına bular dori, bergan anjiring seni. Mana yaqadi shundin, bağını bağ anciri, men barganda açılsın kalbim zülfü zinciri. Aynaya bizni yandırıp, bakmaysan quvontirib. Kara gözü bak mana, ma'lumini ayt mana, ey kara gözü bak mana, bir gapingni ayt mana. Mekanın şeker bal içinde, men murada yetermen alma anar içinde. Görsətib əncir alma, köngülüme qızıq salma, Qaşı gözün oynatıb qoy məni anım alma. Ey nəyə bizni yandırıb, bakmaysan quvantırıb. Kara gözü bak mana, ma'lumini ayt mana, ey kara gözü bak mana, aniq bir gap ayt mana. Kara gözü bak mana, ma'lumini ayt mana, hey kara gözü bak mana, bir gapingni ayt mana. Ağzı burnu küçükine, dilleri ingiçkine, shuncha qizlar içinde shuni o'zi birgina. Qutli murod tilagi, duk-duk urar yuragi, shaydoman yuragime, taho sensan keragi. Nega bizni yandirib, boqmaysan quvontirib. Qara ko'zi bak mana, ma'lumini ayt mana, ey qara ko'zi bak mana, bir gapingni ayt mana. Qara ko'zi bak mana, ma'lumini ayt mana, qara ko'zi bak mana, bir gapingni ayt mana. Qara ko'zi bak mana, ma'lumini ayt mana, ey qara ko'zi bak mana, bir gapingni ayt mana. Birinchi bo'l. Шакырдакыңнан, шакырдаган бармакыңнан, шак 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 шакырдакыңнан, шакырдаган кайракыңнан, гүл юзиң мисл аладыр, боқishing jonim oladir. Gul yuzing misl oladir, boqishing jonim oladir. Amsang bilan o'tsa oladir, quchsam nozik bellaringdan. Amsang bilan o'tsa oladir, quchsam nozik bellaringdan. Shak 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 shakildaqingdan, shakirdagan barmoqingdan, shak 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 shakildaqingdan, shakirdagan kayratingdan. Meni ko'rsang bu ahvolda, sensiz qolsam ko'zim yo'lda. Meni ko'rsang bu ahvolda, sensiz qolsam ko'zim yo'lda. Ay yuzingga tortma parda, bilakli qo'llaringdan. Ay yuzingga tortma parda, bilakli qo'llaringdan. Shak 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 shakildaqingdan, shakirdagan barmoqingdan, shak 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 shakildaqingdan, shakirdagan kayratingdan.